Adil, jigar, nima bo'lsa ham yaxshi senga bo'lsin deyman. O'tgandagi mebelni ham zo'rimda olib qo'ydim. Sen menga bitta ko'rsa, o'rtasini bitta tortasan. Voy, nima deyapti bu? Kelasanda. Xo'sh, endi bu tarafga kelsak. Vishnika. Tegida ikkita tortmasi bilan. Tepalarda qish kiyimlari uchun polni yacheykalar. Mana bu mehki bilan ashubga qilingan. Abushka nima deyapti Adil? Bitta gaplashishim bilan. Bu tarafida o'tgandagi videomizdan keyin ko'pchilik kommentariyalarda yozib tashladi. Yigitning kiyimi sig'maydi, qizlarning kiyimi sig'maydi deb. Agar ilojini topsa, bari narsa sig'adi. Prosta u negativlarning gapi. Abul sen hamma narsaga qaramadi, dashmebini bitta ishlatib yubor bo'ldi.